Malibu avtomobilidan so'ragan obunachilar. Pajoniklar mashina. Holatdan chigina xizmat qilib berib, uzun zavos qo'ydik. 2015-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Qop 105 000 km yo'l. 13 000. Kam? Mashinalarimiz Captiva avtomobilining qop-qora yangisidan. 2600 halol yurgan. Halol. Ustiga ko'rsiz. Barter avtokreditga kelishsa bo'lar ekan, ana ko'r. Malibu avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga salon rangdagi Malibu avtomobili 2012-ga 13 yil ishlab chiqarilgan deb o'tdi avtomobilni. Birinchi pozitsiyadan ekan. Ana ichki holatlari, kopajovniklar mashina. Holatda mexanika korobkada sizdinkilari ozgina yorilib ketganiga chiqolla qilingan poliglar o'ziniki zavodskiy poliglarda. Motor qismini ochib qo'yamiz. Aka, buni kraskasi tozami? Yoki bormi kraska bo'lgan joy? Kraska bo'lmagan, toza debdilar. Balonlar yaxshi holatdan chigina xizmat qilib beradi. Uzun zavod diskalarida mashina. Orqasida metan gaz baloni tayyor. 3-chi pokoleniyaga, 4-chi pokoleniya metanda. Balonlari, zapaska balonlari joyida turibdi. Malibu. Motor qismlarini ko'rsak, 24 litrdagi motor. Aka, buni probeg qancha? Probegini. Bu narxini qancha dedingiz aka? 12500 dollar narxini so'rayaptilar mashinani. Yana kam bor, kelishtirib beray ekanlar. Malibu. Malibu avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Malibu bir avtomobili 2015-yilda ishlab chiqarilgan ekan, qop-qora rangda. Ichki holatlarini ko'rsak, ana ichki holatlari his holatda 105 000 km yo'l bosgan ekan, mexanika korobka, luklari yo'q, sideniyalari yorilib ketmagan. Poliglar tasalgan mashinaga. Ozgina idishlarda kurchoq-kurchoq tekkan joyi bor ekan. Balonlari kesak egar. Yangi balonlar o'rnatilgan hali. Diskalar zavodsko o'ziniki. Qop-qora Malibu minaman degan akalarimizga. Bagaj qismini ko'rsak mashinani. Zapaska balonlari joyida turibdi. Namkrat kulchilari ham ichida ekan. Malibu so'raganlarga hozir motor qismini ham ko'rsatib o'tamiz. Amak, buni kraskasi toza? Tonsiradi. Motor qismlari. Gaz o'rnatilmagan ekan-a? Kamchiligi yo'q.
yo'q debdilar. Motorlarda ham kamchilik yo'qmi? Kamchilik yo'q motorda ham. Bo'ldi. Buni narxini qancha deyapsiz? 13000. Kam bor? Variant barter. Bor, barter. Barterga kelsa bo'ladi. Avtokredit kelsa bo'ladi. Avtokredit kelsa bo'ladi, barter kelsa bo'ladi debdilar. Ana ko'ringlar. Malibu avtomobili. Malibu avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Malibu 3-chi pozitsiyadan bu 2012 yilda ishlab chiqarilgan yaxshi holatda. Bularga ahamiyat bersak, yaxshi holatda anchagina xizmat qilib beradi bu ular. Diskalar zavodsku, o'ziniki. 3-niki. Ichki holatiga kelsak, mana ichki holatlari, stiklopodiumliklari mashinani zinkalari ozgina yorilgan ekan, yorilish arafasida. Люклары бор, машинаны автомат коробка, мультимедиа. А кем оно пробеглары канча? 72832 километр ёл боскан экан машина. Моторларын ачып көрсөтсөк. Metanda mı? Metan gaz balonu bor deyip dile maşinanı. Buramıza. Tayyor metan gaz balonu bor. Maşinanı. Kraskası bor mu hakem onu? Kraskası yok. Radnoy. Ana şehirde bir tanesi bor. Ana mende yine bir tanesi bor. Şunun da botop dile. Koruyla. Keyin kapochasida maydagina ana berdi. Nochasi bor. To'rtinchi pokoleniya metanda mashina. Motor qismlari yaxshi holatda. Kamchiligi yo'qmi motordagi? Bu narxini qancha deyapsiz? 15.5. Qami bor. Variant barter. Naqd pulmi? Bo'ldi. Naqd pulga 15.5 so'rayaptilar, yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Captiva avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Captiva 2 ni polsu 3 ga aylantirib taqlaganlar, oldilarini perdelka qilganlar. Balonlar, yangi balonlarda GoPro balonlar. Skalarni holat, holatda anchagina xizmat qilib beradi. İçki halatlarını korsak maşinanı. Sklapacımlıkları. Rul 62.555 kilometre yol bozken avtomobil. Avtomat karopkada. Zinkalarını halatı. Paroglar. Ake bulaga parogam koygan size. Ha, parogam original. Parogam original 4.2 koyulgan de yoktu. Stopla ornatılgan. Aka, buni kraskasi tozami? Yo'q, kraska. Kraskasi yo'q. Buni nomerlar qanday bo'ladi? Generalniga beriladi. Generalniga nomerlar ham 070 nomerlar bilan birga beriladi, deyaptilar. Mana ko'ramiz holatlarini. Mashinani. Ko'rsak. Motor qismlaridan ham ko'ramiz. Ana motor qismlari mashinani. Kim uni narxini qancha deyapsiz? 15000 dollar. 15000 dollar. Kam bor? Variant barter? Yo'q, yo'q. Naqd pul qancha pul bu? Ha.
O yili 11-chi yil ishlab chiqarilgan. 11-ning oxiri. 11-ning oxiri. 11 ga 12. Mana ko'ringlar, Captiva. Captiva avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Captiva 1 avtomobilini ko'rsatamiz. Stalin rangda avtomobil, 2010-chi yilda ishlab chiqarilgan. Pons zavodskoy paroglari ham yo'q edi. Ichki holatini ko'rsak, sklopajomligida mashina. Zinkalarini holati yaxshi, avtomat korobka. Aka, bu probeglari qancha? 119 000 km yo'l bosgan ekan mashina. Bir qismlarini ochdik. Salondan bir kishi mingan ekan. Salonga charm qo'llanmoqda, anchagina xizmat qilib beradi. Zavodskoy diskalarda. Aka, buni kraskasi, udari bormi? Qo'lni suradimi? Metalla 1300 dollarga qo'yilgan. Metan, 4-inch pakalaniyami aka? 4-inch pakalaniya metanlarda, ana tayyorgina. Orqasi ham kattagina joy. Captiva olaman degan obunachilarimizga Captiva ko'rsatamiz. Motor 3.2 litrdagi motori. Metallari, akkumulyator. Akam, narxini qancha deyapsizlar? 11000 so'raymiz. 11000 so'rayapsizlar, kam bor. Variant barter. Barter bu. Barterga kelishsa bo'ladi. Barterga boshqa mashina bo'lsa kelishsa bo'ladi, deyaptilar. 11000 so'rayaptilar, yana kam bor. Kelishtirib beray ekanlar, ana Captiva bir avtomobil. Captiva avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Captiva avtomobilini qop-qora yangisidan. Yangi, ana bu plyonkalari ham hali olinmagan. Ko'rasizlar? Ana bu orqasi olingan ekan, nikelchalik bo'ladi. Sklopajomliklarda. Yangi saloni yidi ketmagan hali. Bez probek, 2000 km yo'l bosgan ekan, perevon bular. Toshkentdan akamiz o'zlari olib kelgan ekanlar. Xoroga. Kojin sidenya, sidenyalari ham zo'r. Yidlari bilan turibdi hali. Bol. Ana, ana buna qayın plankacası bulan. Korsalar zeygar. Arka taraftan. Uzun Zavodskoy Nexon balonları da. Boş ne? Yeni Captiva. Sonra gel gel. Tonaglar bilan to'xtaymiz. Akamun narxini qancha deyapsizlar? 31000. 31000. Probegi o'zini 2600. 2600 halol yurgan. Halol. Ustiga ko'rsatsalar ham bo'ladi, ha? Pachka mashina. Mana. Bo'ldi, ko'ringlar. Bu avtokredit variant deganlardagi qanday bo'ladi? Barter. Barter. Barter avtokreditga kelishsa bo'lar ekan, ana ko'ringlar. Qapqarani o'zi blesk berib o'tiradi. Bitta yuvgandan keyin ochilib ketadi mashina. Blesk berib o'tiradi. Captiva. Malibu avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Malibu 2 avtomobili 2020 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Diskalo o'rnatilgan mashinaga diskalari 245 ga 45 19 razmerda. Diska balonlari ham yangi hali. Tonirovkasiga razrishenie bor ekan orqasiga. Mana ichki holati 2 turboda. Motor qismlarini ko'rsak,
charm ko, mehki balonlarda. Yaxshi yuriydi. Narx holati. Запаски балонлары, демократ ключлары тұрып, тамыз ічеді. Трубу. Мұшына тұрыша звер. Ага бұл радной ма? Бампері кетші. Бампері кетші. Кетші радной, а? Ну, верла, паска түшірілген еген. Тайо. Икі трубу. Narxini qancha deyapsizlar? 27.5. 27.5. Qam bor. Bor. Bu 2 turbo premiermi yoki 2 turboni o'zimi? 2 turbo. 2 turboni o'zi. Bo'ldi. Qani ko'ringlar. 21 1920 chiqaygan. Mana ko'ringlar. Malibu 2020 yil ishlab chiqarilgan.